Assalomu alaykum va assalomu alaykum hurmatli jigarlar, sog'-salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Yana Qirg'izistondamiz. Do'stlikka keldim, hozir mashinani qo'yib. Mana serqatno bo'lib qoldingiz. Bir kuni boshqa ishlar bilan kelgandik. Komanda bilan degan. O'zim bilan bitta sherik ham bor. Kanaslarmi? Akalarim qidirib kelyapman. Qirg'izistonda meni uyga akalarim bor ekan hozir. Ularni qidirib endi topib bordi keldi qilaylik deymanda. Nima deysizlar? Kommentariyaga yozinglarchi. Akalarimiz topaman degan umiddaman. Umra haj safarlarimiz davom etyapti. Shu 24-chi kunga, 30-chi kunga, 5-chi kunga bor hozircha. Xudo xolasa undangina reyslar qo'yiladi 1050 dollardan lyuks paket. Videoni kuzatinglar. Kecha kuni ham mana shu yerda o'tdik. Mana bozorlar. Hozir sheriklarni qidiryapmiz. Islombek. Sonsalar ham qissasi qonni ochib qolsa kelaverar ekansiz-da. Mana o'sha yerdan kirib ketdilar. O'sha yerdan kirib ketdilar. Endi chiqqanda xudo xolasa kutish zali bor ekan. Mana Do'stlik tamojni. Assalomu alaykum. Hoji aka. Hoji aka. Charchamay. Qirg'izistonga yetib kelsak, o'zi kutib turadi, qancha ish bo'lsa tashlaydi. Keldinglarmi? Odam ko'pmi? Ha, nima ekan? Anaqa bazasi ishlamay qoldi. Xizmat nima xizmat aka? Xizmat meni akalarimni olib bersiz bu. Ha. Meni uyga akalarim bo'lgan. Ha, tamam. Men o'sha katta joy emas. Ha, ha. Hurmatli jigarlar, xudo xolasa akalarimni topamiz. Hozir hisob bergan birgalikda. Endi shomga yaqinlashib qolyapti, tezroq boraveringlar. Ketdik. Aba qilib joy topishni so'ram bo'ldi. Bular radmi akalarimdan so'ng. Hoji akani qasam so'g'ular olamiz.